Mana uy egalari nimaga chaqirtirgan mana. U tepani oling. Mana. Endi qarang. Endi pastga tushiring qancha. Mana bu yerda dvigatellar qotirilgan ekan, sal akkuratliroq, boshqacha mehr bilan yondashi kerak edi. Men bilan boshqadan qo'rqaman. Butdan ham agar izolyatsiya bo'lmasa bateriya bo'ladi. Men u joylarni izolyatsiya qilgan bo'laman va hozir ham uy egalariga aytaman, o'sha bundoq aylanasimon joyi, arkalarni, devorini izolyatsiya qilish kerak. Takak bu mansarda va u isitiladi, demak, o'tdan issiqlik bateriya bo'ladi. Xuddi shu imorat mansardalari bor. Bu mansardani izolyatsiyasini o'ziga taxminan 1 kvadratiga men hozir ko'rdim 7-8 dollardan ketgan. Kishi menga topshirganlarida men nimani e'tibor berardim? Betondan keyin mavrulat qoqishdan oldin izolyatsiya, ya'ni разделительный слой bor, sotiladi. Buni qo'yib chiqib keyin mavrulat qoqqan bo'lardim. Mavrulat qoqishdan oldin esa taxtalarni maxsus suyuqlik bor, ognebiyozashita, ya'ni bu taxtani kuch beradi, uni qurt-qumursqalardan va yong'in xavfsizligiga ham katta ahamiyat beradigan suyuqlik bor. Shuni hammasiga propitka berib, ana undan keyin men stropilniy sistemani qoqib, mansarda aslida men ko'rmadim, hozir bizga ko'rinmayapti qanaqa qoqilgan. O'shanga e'tibor berib, ana keyin izolyatsiya qilgan bo'lardim. Xo'p, izolyatsiya chastga keladigan bo'lsak, paraizolyatsiya ishlatilgan bo'pti. Paraizolyatsiyani bitta narsaga men ahamiyat berdim. Hozir mana yaqinroq keling. Bitta jihati bor, mana sillu tarafi mivatiga qarab turish kerak. Mana bu yerda sillu tarafi bu yoqqa qarab turibdi. Bu yerda mana g'adir budurroq ahamiyat beryapsizlar. Endi bu yerda men hozir naglaz aytyapman, atak upakovkani ochgandan o'zida u ko'rinadi. Bu yerda menga g'adir budur tarafi nimagadir mivatiga qarab turgandek ko'rib tuyulyapti. Aslida esa paraizolyatsiyani sillu tarafi mivatiga qarash kerak. Keyin steplerda qoqilgan. Buni двухсторонний skotchlari bor. Mana bu narsalar qo'shimcha keyin germetizatsiya buzilishiga olib keladi. Men bunday qilgan bo'lardim. Oldin двухсторонний lentani qilib, ana undan keyin bir-biriga yopishtirgan bo'lardim. Bu yerda naxloslar bor, ya'ni bir-biriga ustma-ust tushgan, lekin men bunaqa ochiq joylarni men qoldirmagan bo'lardim. Bu yerga двухсторонний skotch qilgan bo'lardim. Akkuratni bu izolyatsiyaning asosiy talabi o'zimman mansardada bo'ladimi, devorda bo'ladimi, germetichность. Ya'ni izolyatsiya qilindimi, shu havo mallayshi kichkinagina shellardan umuman o'tmasligi kerak, kirmasligi ham kerak tashqarida. Ana o'shanda izolyatsiya haqiqatan yaxshi qilingan bo'ladi. Yana bitta narsa, ikkita balkaga ushiyni berib, mana temir profillar qilingan. E'tibor beryapsizlarmi? Zangi men ishim bunaqa topshirmagan bo'lardim. Men bunga maxsus antikorrozionniy suyuqlik surib keyin topshirgan bo'lardim. Mansardada qachonki havo oqimi yaxshi bo'lsa, o'shandagina izolyatsiya foyda beradi. E'tibor beryapsizlarmi? Mana bu narsani safid deyiladi, ya'ni bu yerga havo mana tashqaridan kiradi, mana maxsus teshiklardan. Uy egalarini 80-90% yutug'i qurilishni tushunganlari. Endi xulosa chiqaramiz. Hozir men to'g'rimda uy egalari turibdilar. Shuhrat aka, qanaqa xulosaga keldingiz? Xulosa shuki, usta tanlashda adashmaslik kerak. Har doim ham arzon ustalarga uch ko'rmaslik kerak. O'zinglar jabr ko'rasizlar. Ozgina ekonom qilaman deb katta summaga tushib ketasiz. Yana bitta savol sizga. Tanlov qilayotganingizda nimaga e'tibor berdinglar? Umuman material va montaj. Materialni o'rganib chiqdik. Har xil material bozorda har xil materiallar bor. Internetdan o'rganib, shu materialni qiladigan bo'ldik. Shu asosiy internet. Demak, yana bitta tavsiya, shu ma'lumotlarni o'rganayotganingizda oxirigacha tagigacha yetinglar. Aslida material sotayotgan dilerlarning o'zi yaxshi bir ustalarni tavsiya qilish kerak edi deb o'ylayman. Chunki materialni sotdim bo'ldi emas. Men oldin sotuvchi bo'lganimda shuni kontrol qilardim. Kimga qildirmas? Chunki ayb molda bo'lib qoladi, jabrini men, ya'ni men klientimga yo'qotaman. Shuning uchun bitta narsa bu цепочка паутина. Bu har bitta detal bir-biriga bog'langan. Ya'ni hamma bir-birini o'zini kasbini hurmat qilib, mehr bilan ishlaganda, shunaqa uy egalari bu izolyatsiyadan, bu materialdan yomon xulosa chiqarmagan bo'lardi. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Savolingiz bo'lsa, bemalol obuna va podpiska bitta like.